Seni tuqquncha o'lib ketsam bo'lmasmidi? Siz nafratingizni shunday ochiqchasiga yuzimga aytyapsiz. Koshki men ham tug'ilmay o'lib ketsam edi. Bu qiz shu yoshida nimalarni ko'rdi demayapsiz. Meni qizim shu yoshida bir o'zi bularga qanday chidadi ekan deb so'ramayapsiz. Hani benim Qoyil qoldim, oyi. sevgilim nerede? Sizga chindan ham qoyil qoldim. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim.